Avvalambor assalomu alaykum aka opa singillar. Mana bugun novoslarimizni 12 bosh novoslarimiz kelgan. Xudo xolasa sifatlari o'ta ajoyib. Manzil Sirdaryo bo'lyapti. Kecha kunda kelgan partiyamizdagi novoslar hammasi sotildi. Undan tashqari ham 35 bosh sotdik. Xudo xolasa mana bugungi yangi partiya ichidan hech qanaqangi asirtka qolmagan. Hammasi sog'lom, o'zimizning mesli novoslar. Sifatlarga baho berasizlar. Narxlari juda yengil. Mana xuddi mana shunaqangi qozoq dimonlarini narxlari 11 million atrofida. Xuddi mana shunaqalarni o'zimiz borib ko'rdik ham. O'sha sotayotganlarni ham. Hech qanaqangi farqi yo'q. Ichida xuddi mana shunaqalari ham bor. 11 million. 10 million osh sotishyapti o'zlari. Mana orqalari kelishgan to'rt burchak orqalari. Sifatlari ham o'ziga yarasha. Soni 12 bosh. Narxlari hammasi bir joyda bo'ladigan bo'lsa 6 million 450 ming so'mdan ozroq kami bor, ko'p emas. Sifatlarini kelib ko'rib, yeb ichishlarini ko'rishingiz mumkin bemalol. Yoshlari keladigan bo'lsa, yoshlari shu 1 yasharga bora bormas shu atrofida 10 oylik o'rtacha. Mana oyoq qo'llari baqvat, baqvat xudo xolasa. Mana xudo xolasa sifatlarini, hozir yurishlarini bir qator ko'rib olasizlar. Mollarimizdan Avlikol oqbosh chatishgan, Angus bilan Green for Avlikol chatishgan. Mana bu. Xudo xolasa gibrid Greenfordlarimiz mana tozalardan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol nomerlarimiz qoldiramiz, manzilimiz Sirdaryo viloyati. Yeb ichishlari hammasi joyida xudo xolasa. Soni 7 bosh. Orqa oldilari toza kelishgan. Sifatli sog'lom mollarimiz. To'qoladan kerakmi, shoxdan kerakmi? Bemalol nomerlarimiz qoldiramiz, telefon qilsalaringiz. Yo'lda qilib beraveramiz. Yebichalari hammasi sog'lom. Narxlariga keladigan bo'lsak, oldinga taqib. Narxlari 11 million so'mdan ozroq o'tadigan joyi bor. Hammasi bir joyda bo'ladigan bo'lsa, donovoy terib olishga xudo xolasa 11 million so'mdan tanlab olishadi, kam yo'q. Hammasini bir joyda bo'ladigan bo'lsa, ozroq yo'l krossiga ham o'tib berishimiz mumkin.
yürüyüşlerle bemalol to'g'ri olishingiz mumkin. Mana xudo xolisa chiroyli ham qor yog'ibdi yana. Bir qora qilib olib boqishga xudo xolisa maza qilib chiroyli yetiltirsa bo'ladi. Qo'y yorib boqsa ham bo'ladi, baylab boqsa ham bo'ladi, bemalol tomondan hech qanaqa muammo yo'q. Yoshlarga keladigan bo'lsak 9 oylik atrofida. Go'shtlar, oyoqlari ham baqqat. Hammasiniki. Sağlam xudo xolasa. Nomerlarimiz 99'lik 490 33 44 bemalol aloqaga chiqsangiz va tafsil ma'lumot berib borishga harakat qilamiz. Soni 9 bosh novoslarimiz. Manzil Sirdaryo viloyati. Yeb icharlari hammasi yaxshi. Yemga tashlashga tayyor yirik-yirik novoslar. Yoshlarga keladigan bo'lsak, yoshlari 14-15 oylik atrofida, 1 yashardan o'tgan hammasi. Yirik-yirik novoslar xudo xolisa. Yeb ichishlari hammasi joyida sog'lom bo'lar. Kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. 99'lik 490 33 44. Mana shu bolaga telefon qilsalar edi, mana shu bola aloqada bo'ladi 24 soat. Ha, Abdulloh, shunaymi? Albatta hazil. Bemalol telefon qilishingiz mumkin, qo'ldan kelguncha tushunmagan joylaringizga ma'lumotlar berib boramiz. Hayda orqasiga qaytir. Mana yeyishlarini Doğrulaslar kel, yer içi, yürüş duruşunu deyim alal. Mene meniş bol içi Allah kodu buladı. 24 saat. Hayır, sağ salamat olasılar.